Urganchlik go'zal biylar ko'shagana tikish harakatida. Yangi qudalar yangi ko'rpa ustida. Zal to'la mehmon. Bular 12:65 ga minib kelmaganligidan qattiq xafa. Millat etib erlar olib tashlagan. Zakir og'amning yana bir qizini uzatotirmiz. Qiz chaqirishmalar taqiqlangani dim zo'r bo'ldi. Ayapamning yonina o'tirib qiz palovni yeb oldim. Eshik oldida og'amlar qiz chiqsa fatihamizni berib qolamiz deb kutib turibdilar. Qizning yuklari mashinaga yuklanyapti. Коробка, коробка посуда yu ko'rpa to'shak, ko'rpacha yostiqlar. Ichkarida ayollar yor-yor aytyotir. Kazandaki katlama katlanadı yar yar. Bargan yerinde baxt açılsın Xudoyim. Uzumday meva bersin, gujumday soya bersin. Shu qizimiz bargan yerda tashlab qatsin. Xizmati bersin. Baxtli oilalardan bo'lib yurishiga. Ko'tarmaydi bo'ldi. Dadasi bilan xo'shlashdi qiz. Ketdi olsin o'z uyina, o'z uyasina. Екі яш қосқанға қоса қалсын. Өздеріне көбейіп, өніп өсіп Xudoyim hech kimning baxti yapmagan. Baxtli bo'lsin qizimiz. Hamma shunday to'ylar etsa. Ikki tengday xizmatlar buyursin. Barcha tilaklar qabul bo'lsin, qizimiz borgan yerida baxtli bo'lsin. 12:65 taksi xizmati to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda xizmatingizda.